Assalomu alaykum aka-ukalar. Kimga shunaqa koloslar kerak bo'lsa aytaverasizlar. Xizmatdamiz mana. Quruq koloslar. Bo'yi 90, eni 120, ichi bir qoladi. Ko'lab olib borib hamma yo'q ichida. Aytaverasizlar. Qurug'idan qopqoqlarimiz ham bor. Tualet, hojatxona, oshxona. Qopqoqlarimiz bunaqasi ham bor. Shu chiqadi. Ishimiz. Tualetga ham bor, hammomga bor.